35 qism. Balo va kasalliklarga sabr qilish. Allohning bandalariga bo'lgan fazli shundaki, qaysi bandaga kasallik, qiyinchilik, charchoq, hatto g'am-g'ussa yetsa va banda bularga sabr qilsa, Alloh unga o'zi o'ylamagan yaxshiliklarni ato qiladi. Zero Alloh taolo saxiylarning saxiysi va boylarning eng boyidir. Oyisha roziyallohu anha rivoyat qiladi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan vabo haqida so'radim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vabo Alloh o'zi xohlaganlarga yuboradigan azobdir. Alloh vaboni mu'minlar uchun rahmat qilib qo'ygan. Qaysi mu'min vaboga yo'liqsa, Allohdan savob umidida sabr qilgan holda va faqat Alloh yozgan narsagina menga yetadi degan e'tiqodda o'z shahridan chiqmay tursa, unga shahidning savobidek savob yoziladi dedilar. Buxoriy rivoyati. Oyisha roziyallohu anha rivoyat qiladi. Musulmonga yetadigan har qanday musibat uning gunohlariga kafforat bo'ladi. Hatto sanchilgan tikan ham. Mutafaqqun alayh. Alloh mu'minning har bir ishida yaxshilik qilib qo'ygan. Suhayb roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Mu'minning ishiga ajablanaman. Uning har bir ishi yaxshilik. Bu faqat mu'mingagina xos. Agar unga xursandchilik yetsa, shukr aytadi va savob oladi. Agar unga qiyinchilik yetsa, sabr qiladi va yana savob oladi." Muslim rivoyati. Oyisha roziyallohu anha rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Mu'minga tikan va undan kattaroq narsa azor bersa, Alloh o'sha narsa bilan mu'minni bir darajaga ko'taradi va uning bir xatosini o'chiradi." Buxoriy, Muslim va Termiziy rivoyati. G'am chekmagan inson yo'q. Har bir inson hech bo'lmaganda bir tashvish bilan azor chekadi. Lekin g'am amalga qarab har xil bo'ladi. Ayrim insonlar ilm izlash g'amida, boshqa birlari ilmni insonlarga tarqatish tashvishida bo'ladi. Kimdir urushda g'alaba qozonish g'amida bo'lsa, boshqasi boylik orttirish payida bo'ladi. Ushbu g'am tashvishning sababi shar'iy bo'lsa, u inson uchun zarar emas, balki foyda keltiradi. Amallar daftariga savob yoziladi. Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Mu'minga yetgan har qanday charchoq, xafagarchilik, kasallik va hatto g'am tashvish ham Alloh uning gunohlarini kafforat qilishiga sabab bo'ladi." Buxoriy, Muslim va Termiziy rivoyati. Insonlar orasida eng ko'p musibat ko'rgan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdir. U zot qattiq betob bo'lsalar, savob umidida sabr qilar edilar. U zotning kasalligi biz kabi oddiy insonlarning kasalligidan ikki hissa ko'pdir. Oyisha roziyallohu anha rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ham qattiq og'rigan insonni ko'rmadim. Buxoriy va Muslim rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarida biz uchun go'zal namuna va ibrat bordir. Ayrim insonlar musibatga yo'liqsa, qattiq g'azablanadi. Hatto Allohni aybdor ham qiladi. Alloh asrasin. Natijada bilib-bilmasdan gunohu ma'siyatga qo'l uradi. Qadardan norozi bo'lish katta gunoh sanaladi. Bu dunyoda har bir inson balo, musibat, mashaqqat, qiyinchilik hamda yaxshilik, xursandchilik va shodlik orasida yashaydi. Bularning barchasi imtihondir. Alloh taolo shunday marhamat qiladi. U Alloh, sizlarning qaysilaringiz yaxshiroq ish, amal qilib yashashingizni sinash uchun 6 kunda osmonlar va yerni yaratgan zotdir. Ilgari u zotning arshi suv ustida, ya'ni u arsh ostida suvdan bo'lak hech narsa yaratilmagan edi.
Hud surasi 7-oyat. Kim oliy maqsadni ko'zlagan bo'lsa, balolarga sabr qiladi. Kim jannatga kirishni istasa, sabr qiladi. Chunki jannat yo'llari tikanli bo'lib, yurish oson emas. Bu yo'ldan faqat Alloh muyassar qilganlargina yura oladi. Jannatga kirishga sabab bo'ladigan eng katta omillardan biri mashaqqatlarga sabr qilishdir. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.